Xo'sh. Голштинская порода bor-ku, aka, katta sut beradigan порода, aka. Bor, bor. O'shandan qancha olasiz, aka, bir moshinga? Bir 30 ta, 30 ta, 40 ta sig'adimi, aka? 33 tadan 40 tagacha, mashinasiga qarab. Dokument shu 40 tagacha qilinadi. Ha. Keyin, aka, bir oyda qancha moshina yura olasiz, aka, agar siz bilan shu ishlasak ozgina, aka? Yo'q, aka, bir oyga biz bitta odamga ishlamaymiz, butun xalq uchun ishlashimiz kerak. Shu qanday, aka, bo'ladi? Yo'q, siz bilan именно sizni постоянный mol ta'minlab bilmaymiz, tushundingizmi? Ha. Bitta ikkita qilib beramiz, unda ham iloji bo'lsa, bo'lmasa biz bitta bitta qilib beramiz. U bir odam bilan biz постоянно ishlamaymiz. Bir moshina, aka? Ha, bir mashina qilamiz, o'sha u yog'iga o'zingiz o'rganib olib bosaverasiz. Ha. Aka, keyin qanchadan tushadi ekan shu полный, aka, dokumenti bilan, полностью под ключ nechi bilan tushadi, aka, shu bitta mol, aka? Sigirlarga ozgina qimmatroq. Dokument misol 1 600 000 ga qilinganda.